mana bu yerda dijlar o'ziga kerakli bo'ladigan asboblarni topishi vaki har xil turdagi yoritqich xonalarni yoritib beradigan rang barang svetdagi yoritgichlarni olishingiz mumkin bu yerda esa qimmat gitaralarni ko'rishingiz mumkin bu yerda minimum narxi ikki ming dollardan boshlanib mana mana bu yerda yetti ming sakkiz ming dollargacha gitaralarni ko'rishingiz mumkin arzonlashibdi avval to'rt yuz dollar bo'lgan ekan hozir esa uch yuz ellik dollar ellik dollarga arzon bo'libdi bu yerda esa har xil turdagi mikrofonlarni ko'rishingiz mumkin bularning narxi ikki yuz ellik yuz ellik dollar bir yuz yigirma dollar mana bu gitara o'rganmoqchi bo'lsangiz shu yerdan ham kitobini olib o'zingiz o'rganish iishingiz mumkin ustoz ko'rmasangiz <laughs> baribir bo'lmaydi assalomu alaykum azizlar mana bugun bizlar amerikaning mashhur bo'lgan muziкалный do'konlarni markaziga tashrif buyurdik buning nomi gitara center deb nomlanadi bu yerda sizlar pianinolarni va barabanlarni va keyingisia ovoz yozib olish va yorug'lik va shunga o'xshagan живой muzikalarni tomosha qilishingiz imkoniyatini beradi hozir birgalikda ichkariga kiramiz ularning narx navolari va ularning joylashishi turlari bo'yicha sizlarni tanishtiraman unda ketdik mana bizlar ichkariga tashrif buyurdik bu yerda mana kirganingiz holloveen bayramini boshlanganini ko'rishingiz mumkin bu yerda esa o'sha mijozlarni qabul qilib olish va ularni narx navolarni to'lash imkoniyatlari beradigan o'rtadagi sentr markaz ya'ni kasyum servis yordam berish xizmati bu taraflarimizda esa har xil gitaralarni topishingiz mumkin bu tarafimiz orqa tarafimiz klassik gitaralar bu tarafimiz esa elektron gitaralar ekan bu orqa taraflarimiz qani sekin sekin yuramiz nimalar bor ekan orqa tarafimizda pianinolarni ko'rishingiz mumkin bu yonboshida esa ovoz yozib olish apparatlari bu esa svetlar har xil videlar uchun kerakli bo'ladigan har xil svet yorug'liklar bu tarafimizda esa ovozni balandlatirib beradigan kolonkalarni ko'rishingiz mumkin hozir birin ketin birinchi gitaralar tarafiga boramiz undan keyin bu yoq'da sekin sekin tanishib olamiz ketdik mana bu yerda esa klassik gitaralarni ko'rishingiz mumkin mana shu mana shu mana A, manash, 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 ho -ho -ho A, uh, 199 dollardan boshlanadi bu klassik gitaralar mana shu tarafimiz klassik gitaralar mana bu yergacha kelgan mana shu qoragacha bo'lgan joyimiz bu klassik gitaralar hisoblanadi bularni xohlasangiz chalib ko'rishingiz mumkin klassik gitaralarimiz 199 dollar 300 dollar 250 dollar shu atrofida 300 yuz dollardan k k yuz ellik dollargacha bo'lgan atrofida ekan mana bu qorasi esa 150 ellik dollar buyog'i esa akorsin gitaralar hisoblanadi bular esa sekin sekin narxi oshib boraveradi mana bunisi olti yuz dollar to'rt yuz 500, yuz besh yuz bu yerda esa to'rt yuz besh yuz olti yuz dollardan mana shu atrofida ko'rishingiz mumkin bu tarafimizda ham shunga o'xshagan gitaralar bu yerda ham gitaralarni har xil narxlari bor bu esa mana bu gitaramiz 424 yuz dollar ekan bunga plus 8% foiz taks ham qo'shiladi xohlasangiz chalib ko'rib o'zingizga ma'qul keladigan bo'lsa chalib ko'rish imkoniyati bor Juda ham sifati yaxshi gitaralar buyerda bu yerda oddiy gitaralar sotilmaydi sifati yaxshi bo'lgan gitaralar sotiladi mana bu yerda esa ko'k rangi bor ekan bu esa 899 dollar buni ham chalib ko'rishingiz mumkin keyingi qatorlarimizda esa bu ham shunday 408 dollar atrofida mana bu ichkarida esa gitarani o'zingizga moslashtirib olib ovozlarni to'rlab olish va chalib bemalol o'zingizga kerakli bo'lgan ovozlar to'rlab olish imkoniyatini beradigan alohida klientlar uchun mijozlar uchun alohida xona hisoblanadi bu tarafimizda esa noyob antiqa bo'lgan gitaralar mana buni ko'rishingiz mumkin bular ham uncha ko'p qimmat bo'lmagan bunisi 250 dollar bunisi 679 dollar ekan bular ham shu atrofida to'rt yuz dollar olti yuz dollar shahafda bilan ko'rishingiz mumkin bularni bularni ham chalib ko'rish imkoniyati bor ana endi birgalikda elektron gitaralarni tomosha qilishga o'tamiz bu yerda maska taqish kerak ekan odamlar ko'paygan juda ham o'shaning uchun elektron gitaralarga o'tamizkeik mana bu yerda esa elektron gitaralarni tomosha qilishingiz mumkin bularni ko'rinish jihatdan ham juda chiroyli uh, va narxi jihatdan ham ozgina qimmatroq hozir birgalikda bularni ko'rib chiqamiz mana shu hammasi bu yerda uch qatorli ham elektron gitaralar hisoblanadi bularning narxi mana uh, arzonroq boshlanadi 1200, 1100, 1700. bularni ham sifatiga qarab o'zi va brendlariga qarab narxlar belgilanadi mana bularning narxi brendlarga qarab man mana shu gitaramiz mana olib ko'ramiz buni ehtiyot bo'lib 1400 dollar ekan bunga har doimgidek taks qo'shiladi bu hozir ovoz yaxshi chiqmaydi bu kolonkalar ulanib gitara bo'lgani uchun bularni ulab chalib ko'rish imkoniyati bor bana aytganimda ichkari xonada birga chalib ko'rish imkoniyatini beradi bu ham mana shu qolganlari ham shunga o'xshagan gitaralar sizning o'zingizni rangingizga brendini xohlagan holatda tanlab olish imkoniyatini beradi manashu hamma gitaralar siz uchun mana bu yerda men yoqtirgan rangda bor ekan buni narxi sakkiz yuz to'qson to'qqiz dollar ekan albatta bunga aytganimdek taks qo'shimcha nalog qo'shiladi davlatning nalogi bu sakkiz foiz hamma shtatda har xil naloglar ba'zi shtatlarda olti foiz ba'zi shtatlarda o'n foiz o'sha atrofida naloglar qo'shilib boriladi mana yuqorida ajoyib gitaralar bularning narxi esa besh yuz dollar mana bu ikkalasi esa bir ming ikki yuz dollarni tashkil qilar ekan narxlar o'sha aytganimdek besh yuz dollardan bir ming ikki yuz dollargacha ko'rishingiz mumkin mana bu yerda arzoni ham bor ekan uch yuz dollarga buni aytganimdek sifatiga qarab brendiga qarab narxlar belgilanadi mana mana shu qatorimiz bizning elektronika elektrik gitaralar hisoblanadi qani ichkariga qarab yuramiz mana bu xonamiz ham elektronik gitaralar hisoblanadi bu yerda esa qimmat gitaralarni ko'rishingiz mumkin bu yerda minimum narxi 2000 dollardan boshlanib mana bu 2500 yarim dollar mana bu 3500 yarim ming dollar 2000, ming uch minimum 2000 dollardan tortib mana bu yerda 7000 8000 dollargacha gitaralarni ko'rishingiz mumkin bu yerda qimmat gitaralar saqlanadi xohlasangiz mana bu yerda esa ovoz ko'tarib bergichlar Ha, Bularning ham narxi 1.5000 dollardan boshlanar ekan, 1600 dollar mana bunisi 2000 dollar o'zingizni xohishingizga qarab hamyoningiz e, ko'tarishiga qarab bemalol xarid qilishingiz mumkin xonamiz esa mashhur e, gitaristlar bo'lgan hayoti ularning kitoblarini ko'rishingiz mumkin sizlarga taqdim etadi mana bu gitara o'rganmoqchi bo'lsangiz shu yerdan ham kitobini olib o'zingiz o'rganishingiz mumkin ustoz ko'rmasangiz baribir bo'lmaydi deb o'ylayman lekin agar sizda ustoz olish imkoniyati bo'lmasa kitoblardan ham o'rganish imkoniyatini beradi bu tarafimizda esa ustamiz ham bor ekan bu mana hozir bir elektron gitarani sozlab mijozlar agar gitaralarni sozlamoqchi bo'lsa bu yerda gitaralarni sozlab berish imkoniyati ham bor har xil turdagi pianinolarni ko'rishingiz mumkin hozir sizlar bilan birga tomosha qilamiz va ularni narxlarini ko'ramiz mana bu esa pianinamiz to'rt yuz dollar atrofida turar ekan bunisi esa uch yuz ellik dollar bularni ham brendiga qarab sifatiga qarab ovozlarni chiqarib berishiga qarab pianoni narxlari belgilanadi mana bu pianinamiz esa olti yuz ellik dollarni tashkil qilar ekan mana bu yerda esa to'rt yuz dollar mana bu ham olti yuz dollar besh yuz ellik dollar va besh yuz dollarni tashkil qiladi pianinolarimiz mana siz xohlagan turdagi pianosini topishingiz mumkin bu yerda arzonroq turi ham bor ekan ikki yuz oltmish to'qqiz dollar siz xohlagan pianinoni topishingiz imkoniyatini beradi u yogda esa yanada boshqacha pianiolarimiz bor mana bu pianinlarimiz ovozni chiqarib berish har xil turlari bor buning narxi esa to'rt yarim ming dollarni tashkil qilar ekan buning ham ancha sifati yaxshi va uning imkoniyatlari ancha chiroyli mana bu pianinlarimiz 1100 dollarni tashkil tashk qilar ekan bu ovoz bunga qo'shilmagan ekan mana bu pianinamiz esa 1200 dollarni tashkil qiladi siz albatta chalishni bilsangiz bemalol chalishingiz mumkin bu yerda ham mana bu yerda o'ziga kerakli bo'lgan tashqi himoya qilib turadigan idishlari mana bu pianinlarimiz esa arzon bu arzon ekan bu yerda esa siz xohlasangiz 200 dollardan yo'q bu pianning tashqi turish uchun bo'lgan sistemasi 200 yuz dollarni tashkil qilar ekan esa pianning o'zi esa bir ming dollarni tashkil qiladi bunda ham ovoz ulanmagan ekan xohlasangiz kassyum servisni yoki o'sha sizga kerakli bo'lgan insonni chaqirsangiz sizga yordam berib ovozlarni ulab berib sizning xohlagan turdagi pianni olishingizga yordam berishi mumkin bu yerd har xil turdagi mikrofonlarni ko'rishingiz mumkin bularning narxi 250, 150 dollar 120 dollar eng arzon esa 100 dollardan tashkil qilar ekan bu orqamizda esa ovoz yozib olish studiyasi bor bu yerni ham birgalikda hozir ko'ramiz qani bu yerda siz ham o'tirib o'zingizga kerakli bo'ladigan ovoz yozib olish studiyasi bu har xil turdagi ovozlarni baland chiqarib berish va ovoz yozib olish studiyasi bor o'zingizga kerakli bo'lgan narsani bu yerdan ham topishingiz mumkin bu yerda sizni ovozingizni yozib olish yoki ijod qilishingiz uchun alohida imkoniyat ham yaratib berilgan bir dijlar studiyasi va yoritqich berib turadigan xonasi desa ham bo'ladi mana bu yerda dijlar o'ziga kerakli bo'ladigan asboblarni topishi vaki har xil turdagi yoritqich xonalarni yoritib beradigan rang barang svetdagi yoritqichlarni olishingiz mumkin abularning narxi ikki yuz yetmish to'qqiz dollar ikki yuz yigirma to'qqiz dollar mana bunisi esa ikki yuz o'n dollar bu ovoz ko'tarib beradigan bu yerda mana siz ko'rishingiz mumkin qanaqa yoritqichlar beradigan har xil turdagi yoritqichlarni beradi bu yerda mana bularning narxiea bir yuz oltmish dollar mana bu yorit'ich ikki yuz ellik dollar mana bu yerda sizga xohlasangiz yoritqichni mana reklama qilib qo'ygan buning narxi 250 yuz dollarni tashkil qilar ekan mana bu yerdagilar esa 89 dollar arzon turdagi aylanib yoriq berib turadigan uskunalar mana bu tarafimizda ham shunga o'xshagan yoritqich beradiganlar bularning narxlari ham 250 dollar 100 dollar 100 dollar 200 dollar atrofiga har bir donasini xarid qilishingiz mumkin bu sizlar ovozlarni balandlantirib beradigan uskunalarni sotib olishingiz mumkin bularning narxi esa 400 dollardan boshlanadi mana bu yerda mana bunisi esa 800 dollar buni ham 400 dollar 500, 800 dollar sizning yuqorida aytganimdek, xohishingizga qarab har xil turdagi ovoz ko'tarib beradigan uskunalarni sotib olishingiz mumkin mana bu arzonlashibdi avval 400 dollar bo'lgan ekan hozir esa 350 dollar 50 dollarga arzon bo'libdi bu ham shunaqa narxlarda oxiridagi narxlar esa 1200 dollar 1500 dollar va 1600 dollarga xarid qilishingiz mumkin Mana yuqorida aytganimdek djlarimiz uchun yo har xil turdagi mana bu yerda e, e, reklama qilib qo'yishgan e, yorug'lik beradigan uskunalarni siz o'zingizga xohlaganini tanlab u xonadan olib e, xaridni bajarishingiz mumkin mana bu yerda ham uy uchun moslashtirilgan kichik turdagi ovoz ko'tarib beradigan uskunalar bularni ham narxi ozgina qimmatroq ekan mana bu yerda 1200 ming ikki dollar bir ming yetti antiqa bo'lgani uchun narxlari balandroq bu tarafda ham turlarini ko'rishingiz mumkin mana shu xonamiz bizning ovoz ko'tarib beradigan uskunalarimiz hisoblanadi itiboringiz uchun rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha amon bo'ling